Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve alihi ve sahbih. Allah subhanahu ve teala'ya hamd sanalar olsun. Ustazımız Şeyh Hazretlerine Allah Teala uz rahmeti ve algan olsun. İnşallah Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bir ayette etedi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elem tara keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten ke şeceretin tayyibe. Asluha sabitun ve fer'uha fi's-sema'i tu'ti ukulaha kulla hin. Bi izni rabbiha. Allah Teala pak kelimeye bir misal keltirdi. O bir daraxtga o'xshaydi. Tomirlari, ildizlari yerni ostiga joylashgan, shoxlari osmonga yetadi. Kulla hinin degan har lahza, har lahza o'zini mevasini berib boradi. Allohning izni bilan. Bu kalimayu tayyibadan murod tavhid kalimasi deyiladi. Boshqa tafsirlar ham bor. Lekin hazratni ishlari ixlos bilan bo'lgani, bir yetuk bir muhabbat bilan bo'lgani alamat şu ki Hazretin işleri o şu şecaretin tayyibi. İldizleri yakşı oruna gen. Yani bırak kopara almaydı. Şu bilen birge şu katıp kamaydı. Tönümsüz meyve verir. Hatta vefatlarından ki yine hem şimdi yani, hadis ve hayatın 32. cüzü fitneler, kıyamet, alametleri cüzü çıktı. Ondan alınan başka cüzler çıkan vefatlarından ki Allah Teala o kişinin şimdi seyirsemer hayatlarını manfaatini bizga o'zi om qilsin. Juda ajoyib mavzu. Mansur Ali domlamiz bu yerda juda bir chiroyli bayon qildilar bu kitob haqida. Qiyomat alomatlari bu o'sha har birimizni bu fitnalardan ogoh bo'lishga bu kitob. Fitnalardan ogoh bo'lish bu juda ko'p yomonliklardan saqlanib qolishimizga sabab bo'ladi. Biz bir qarindoshimiz bor edi, u kishini ba'zi farzandlari o'sha noto'g'ri yo'lga kirib ketib qolib 90-2000 yillarda. Keyin qaytishib tavba qilib chiroyli bo'lib o'ziga keldi-yu, lekin ancha aziyat chekildi. Shunda shu kishi aytardilarki, shu hazrat kitobi ertaroq chiqsa bo'lmasmi deykin dedi. Ertaroq chiqsa bo'lmasmi deykinki, bizni bolalarimiz shu musibatlarni chekmasdi deydi. Bu hazratning kitoblari, xususan bu fitna kitoblari, xususan hozirgi davrga juda ham kerak. Hozirda kishilar mana shunaqa hadis shariflarni noto'g'ri talqin qilib, o'tgan zamonga aytilganini hozir mana shu davrda deb talqin qiladi. Yo zamonni yo makonni noto'g'ri talqin qiladi. Natijada kishilarni o'zi istagan yo'nalishga yo'naltirishadi. Ko'p musibatlar shundan keladi. Inshaalloh bu hadis va hayot kitobi haqiqatan hadis va hayot Rasulullohni alayhi salatu vasallamning so'zlarini hayotda ko'rish. Mana shu natijalarni inshaalloh kutib qolamiz. Faqat biz iltimos qilamizki, o'zimiz masalan to'liq o'qib chiqmaganmiz hadis va hayotni. O'zlaridan to'g'ri dars olganimiz uchun xotirjam bo'lib qo'yamizmi? Lekin har bir sotib olgan kishi oxirigacha o'qish kerak. Kitoblarni o'qishni sharti shu. Keyin yana qoida shuki, 20 ta kitobni bitta o'qigandan bitta kitobni 20 marta o'qigan yaxshi. Qayta-qayta o'qish kerak. Keyin yozish kerak. Keyin shu darajadagi qaysi kitobni tugatsangiz, talxis deb qo'yamiz, xulosa qiling. Kitobning mavzulari va yechim natijalarini xulosa qilib, xotima qilib, kimgadir aytib bera oling. Keyin ikkinchi kitobga o'ting. Shunday qilish kerak. Ba'zi ulamolar uylariga kitob olib kirsa, kirishga qo'yib qo'yar ekan. Ichkaridagi kutubxonaga olib kirmar ekan. Ichkaridagi kutubxonaga o'qilganini qo'yar ekan faqat. Ya'ni to'yinki biz uyga olib kirib qo'yib qator terib g'aflatda qolmaylik. Ya'ni kirishga qo'yib qo'ying kitobni. Keyin o'qiganingizni ichkariga olib kiring. Bolalaringizni o'qisin yoki o'zi takror qilasiz keyin. Ichkariga olib kirib qator bir javonni qo'yib qo'yib, rasmga tushib chiroyli bo'lgan bilan u natija bermaydi. Balki o'sha birorta shunday bir javon ajratingki, o'sha yerda tursin bu. O'qilmagan. O'qilganini boshqa yoqqa oling. Toyinki ko'ringki, o'qiganingiz qancha, o'qimaganingiz qancha. Sizni kutayotgani qancha. Shunday bo'lishi kerak. Shunda inshaalloh kitoblar samara beradi. Hazrat ko'z nurlarini to'kib, katta bir mehnatlar bilan yozganlar, Alloh o'kishini rahmat qilsin. Qadrlash kerak bo'ladi. Subhanallohi robbil izzati amma yasifun va salomun alayhi. Alhamdulillahi robbil alamin.